Assalomu alaykum, hurmatli ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari. Bugundan boshlab bizning talabalarimiz o'zlari o'rgangan iqtisodiy terminlar bilan sizlarni tanishtirib boradilar. Raqobat bu ishlab chiqaruvchi va sotuvchining ko'proq foyda olishi uchun, xaridor va iste'molchining ko'proq naflilik olishi uchun kurashdir. Raqobat quyidagi 3 subyektlar o'rtasida amalga oshiriladi: ishlab chiqaruvchilar o'rtasida, resurslarni yetkazib beruvchilar o'rtasida va iste'molchilar o'rtasida. Miqyosli raqobat turlari ikki guruhga bo'linadi: tarmoq ustidagi raqobat, tarmoqlararo raqobat. O'z navbatida tarmoq ustidagi raqobat yana 4 guruhga bo'linadi: sof raqobat, monopoliya ustidagi raqobat, oligopoliya, monopoliya. Monopoliya bu bozorda bitta ishlab chiqaruvchining bo'lishi. Oligopoliya bu bozorda kam sonli ishlab chiqaruvchilarning bo'lishi. Sof raqobat tovar va xizmatlarning ko'plab ishlab chiqaruvchilar tomonidan taklif etilishi. Monopoliya raqobat bozorda ham monopoliyada ham raqobat belgilarining bo'lishi. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring, zero siz eng sifatli ta'limga munosibsiz.